Assalomu alaykum, Gilamli 300 kanali abunachilari, yaxshimisizlar? Bugun 18 dekabr, xudo xolasa bayrama toza yangilik gilamlarimiz keldi. Bemalol do'konimizga kelib, o'zlaringiz yoqqan gilamlarni xarid etib ketaverasizlar. 2 fura toza yangilik tovarimiz keldi. O'zlaringiz yoqqanni xolasangizlar, naqd pul xolasangizlar, qarz asosida xarid etib ketaverasizlar. Yangilik gilam so'rab bergan danishlaringizga tashakkur aslo bu videoni. Yangilik gilamlarimiz keldi. Xudo xolasa bu do'konimizni ichi bo'ladi. Bemalol kelib shu o'zlaringizga yoqqan gilamlarni xarid etaverasizlar. Hozir ham klientlarimiz bor do'konda. Mening hozir ikkinchi etajga chiqib gilamlar haqida ma'lumotlarni ham berib o'tamiz. Mening pachkali kelaverasizlar, obunachilar, vibr dim ko'p. Mening gelip şu o'zlaringizga yoqqan gilamlarni xarid etaverasizlar. Gördüğünüz yine pachkali hamma yerine gilamlar ko'p. O'zlaringizga yoqqan gilamlarni xarid etib ketaverasizlar. Yine rulonalar hammasini toza kelib turgan yangilik gilamlar bemalol kelaverasizlar yine. Assortimentlar ko'p. Hammangizni shu gilamlar 300 magazinda kutib qolamiz. Например, bizada qarzga gilam olsangiz, ishi gilamni 1 million 200 ming so'm xarid etsangiz, shu pulni o'zini bo'lib to'laysizlar. Ustuna penasina foiz qo'yilmaydi. O'z narxini bo'lib to'lab beraverasizlar. Ya'ni bemalol kelaverasizlar obunachilar. Mening gilamlar ham bor yana. В общем, dahshat vaziyat. Durishına qarang, zolarniga dim zo'r ketadi. Masalan, ishi gilam olsangiz ham oyina 375 ming so'mdan to'lab o'tasizlar. Oldindan 1 so'm to'lamay. Xohlasangiz endi ipak gilamlar, keyin ishiningni ipak gilamlarni toza yangiligi keldi. Xudo xolasa, ularni ham sizlar hozir furani tushirgandan keyin bir video obzor etib qo'yib beraman. Bahasi ham zo'r baha, bir like bosadigan baha. 120 ming so'mdan. Kelib bemalol xarid etaverasizlar. Hammangizni Gilamli 300 magazinda kutib qolamiz.